Assalomu alaykum aziz do'stlar, hammaga xayrli kun. Yaxshimisizlar, tuzumsizlar, charchamayapsizlarmi? Us qurilish kanaliga xush kelibsizlar. Videoni nomidan ko'rib turganingizdek, bugun yana mana shu orqamda turgan aboylar haqida gaplashamiz. Xo'p, oldingi videolarda ko'rsatganimizdek, bugungi video ham juda qiziq bo'ladi. Agar uyingizga qanaqadir aboy tanlamoqchi bo'lsangiz va aboylarning narxlari sizlarga qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha tomosha qilishni tavsiya qilamiz. Xudo xolisi qo'ldan kelgancha mana shu aboylar haqida to'liq ma'lumot berib va sizlarga qanaqadir bir foydali maslahatlar berish maqsadimiz. Bizani do'konimizni Jomiy bozorida joylashgan. Yana qo'shimcha ma'lumotlarni, telefon nomerlarini men videoni tagiga albatta yozib qo'yaman. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Har bitta aboyi necha kvadrat va uni narxlari va qayerda ishlab chiqarilishi bo'yicha bugun eksklyuziv video bo'ladi. Qanunda boshladik. Xo'p, mana do'stlar, do'konimizda aboylarni bir chekkadan sizlarga ko'rsatib beramiz. Hozir uni bizga hozir mana shu do'konimizda ishlaydigan sotuvchi Farhod o'rtog'imizga yordam beradi. Salomlashib oling podpischilarimiz bilan. Assalomu alaykum hammangizga. Yaxshi yuribsizlarmi? Charchamang. Xo'p. Okey, bu aboylar bo'yicha xo'p, 2-3 video chiqardik. Bir ikkitasi sabablarga ko'ra o'chib ketib qoldi kanalimizdan. Ammo o'shaning uchun hozir qaytadan yana bir podrobniy bir to'liq video chiqarishga harakat qilamiz. Mana mana shu bir chekkadan boshlaymiz. Bu aboylar qattiki, necha kvadrat va puli nech pul, shu puli mo'yishimi, mo'yishimi, xullas hammasi haqida ma'lumot berib o'tib ketsangiz, mana mana shu birinchi qatordagilardan boshlab qani. Mana bir ikkala Xitoy. Xitoy, aha. 10 metr 10 kvadrat chiqadi. 10 metr 10 kvadrat. Puli mo'yish. Puli mo'yish deysizmi? Iloji bo'lsa balandroq gapiring, eshitilsin. Kamera mo'yisha bo'ldi. Puli mo'yish. Kassa yaxshi. Sizlar bog'da qolibsizmi? Bittikitalarini ochib ko'rsatib bering bu aboylarni, mana shu eng yani chiroylilarini. Bu qanaqa uylarga qilgan yaxshi, bu gulliklar. Kimat qolasiz shunaqa. Asosan endi mana shu mehmonxonalar. 5 xil ranglaridan bor mana imini mana shu gulliklarni va boshqa gullarni ko'rishingiz mumkin. Mana. Hop, buni narxini ish bu. Bilasiz, 160 ming so'm deb sotiladi, demak, yana undan skidkasi ham bor, to'g'rimi? Hop. Bular qolganlari O'zbekiston. Yo'q, aboylar. Bu yo'q taraf o'sha o'zimizda chiqadigan Suzani brendi ostida ishlab chiqariladigan aboylar. Xo'p, mana ko'ryapsiz. Buni Suzanidan shu yangi kelgan gullarni ko'rsatinglar. Mana mana shu xatoni hammasi yangi. Oldingi safar o'sha yangi kelgan gullarni ko'rsatmagan edik. Mana hozir yangi kelgan assortimentlar. Hammasi kombinatsiyasi bilan. Buni kombinatsiyasi hammasi bir-biriga mos keladigan ranglaridan bor, to'g'rimi? Shuning uchun hammasi yaxshi bo'lib, seriya borasi bor. To'g'ri bo'lib, har xil. Mana necha xil ranglar? 4-5 xil rangda, to'g'rimi? Xo'p, bular nech pul sotilyapti o'zi? 120 sotilyapti hozir. 120 mingdan sotilyapti, yana skidkasi bor va albatta us qurilish kanalidan deb telefon qilsanglar, mana mana shu bolani o'zini nomerini yozib qo'yaman men. Mana shu bolani o'ziga prime telefon qilasiz. Ismi Farhod, eslab qolinglar. Xo'p. Mana avval yangi brendlari Xitoy. Bu yerda Xitoy yangi brendlari. Oxirgi modelda kelgan aboylar deysizmi bularni? Xo'p, necha kvadrat bular? 10 metr 10 kvadrat. Ha, standart 10 metr 10 kvadrat. Bu ham zo'r bular, yana tomni ham ofisni qanaqadir high-tech dizaynda. Bemalol bo'ladi, ranglar har xil, tanlov bor. Bemalol yuvsa ham bo'ladi, xo'llatda bilan artsa ham bo'ladi, to'g'rimi? Xo'p, mana yaqinroqdan ko'rsataman. Mana bunisida ozgina o'sha zarlari bor ekan, endi hozir videoda joniq ko'rinmayapti. Perlamut turli. Bu yerda ham high-tech. Xo'p, bularning narxi nech pul? Bu aboylarni. Bularning narxi 350 ming so'm. 350 ming 10 metr 10 kvadrat turuladi. 350 mingdan, demak, boshlanadi. Undan arzonroq ham qilib berish mumkinmi? Taxminan qancha o'tib berasizlar? Misol uchun 20 ta rulon olgan odamga, 10 ta rulon olgan odamga 310-320 mingdan qilib beriladi. 350 ming, 340 ming sotilayotgan aboylar. Bu Xitoylar, to'g'rimi? Mana bu yoq tarafda o'sha современный, o'sha skromniy, palasali gullilar bor ekan. O'sha ochib-ochib bittasini ko'rsatib o'tib ketaveringlar mana. Palasali. Mana bu yoqda однотонный. Mana bu ham bir необычный ekan.
Bu ham moyishi, to'g'rimi? Moyishi. Bemalol yuvib artsa bo'ladi bu. Mana bu yerda silver, o'sha alyuminiy rangi va oq ranglari, jemchuk ranglari ham bor ekan. Rasman do'stlar. Bu yo'q ham. Yangi assortimentimiz. Hop, bu yo'q taraf ham Xitoy. Xitoy. Hammasi Xitoy. Ana bitta chiroyliroq variantlarini ochib ko'rsangiz, hozir o'zi hadoy bo'yotgan, ketayotgan bozor. Hammasi o'ziga yarasha, anaqasi yo'q. Klientni didiga qarab, to'g'rimi? Tafkusi funksiya. Uni o'sha dizayniga moslab turib tanlash uradi. Bular nech pul bularni narxlari? 260. 260 mi? 260. Ya qurangi bor, tanlab olsang. Ha, bilan ham 2-3 xil rangi bor. Tanlab bemalol olib chiqing. Bundan zo'r chiqadi. Spokoyniroq, regulyar. Skromniroq. Odam medasiga tegmaydigan. Bu yoq tarafda o'sha adnetonli variantlar bor ekan, mana bu yoq orqa tomonda. Adnetonli. Ha, bu yoq. Bular ham bemalol yusa bo'ladi. Ha, 10 kvadrat. 10 kvadrat. 10 kvadrat. Nech pul dedingiz? 260. 260 mingdan boshlanyapti bu avoylarimiz. Mamlaka ham Xitoy, mana juda ham skromli ekan, mana hech qanaqa anaqasi yo'q, bulyo, mayda shu. Adnetonli nimalar. Bular ham neobichniy fason, ani bir dekorativniy kraskani fakturasini beradigan aboy ekan. Chiroyli. Yaxshi yengilikli deb-ku, o'sha tepada ham o'sha high-tech dizaynda chiqarilgan abo'ylar. Yana bir bor eslatib o'taman, bu Xitoy abo'ylari 10 metr 10 kvadrat bo'ladi bitta rulonida. Hop, endi yana keyingi yana nima yangi kelgan mahsulotlarimizdan. Bu yerda rossiyskiylar, to'g'rimi? Hop. Mana shu hammasi o'sha 6 qator rossiyskiy hammasi aralashmi? Yo'q, rossiya hammasi. Hammasi rossiya, to'g'rimi? Bu yerda high-techlar. Bular ham o'sha 10 kvadrat, 10 metr bitta ruloni. A bular nech pul bo'yapti? Bu abo'ylar 230 mingdan. Bittasini ochib ko'rsatdinglar mana bu gulliklardan. Chiroyliroq bor ekan. To'qroqmi, ochroqmi? Farqi yo'q, ochroqmi, to'qroqmi. Bu yerdan bitta, bu yerdan bitta ochib, shu kombinatsiya qilib ko'rsatdinglar. Bular bor. 3D effect. 3D effect. Berarkan bu. Juda ham chiroyli. Va bu yoqda detskiylar uchun, detski xonalar uchun, bolalarimizning xonasi uchun bunaqa rasmlar tushirilgan. Bunaqa Hollywooddagi multfilmi dege. Xullas, multfilm qahramonlari rasmlar tushirilgan. Asosan endi bu qizlarning xonasiga, mana bolalarning xonasiga mana bunaqa McQueen-ni yoshligimizda ko'rganmiz, mana shunaqa filmda juda ham chiroyli. Bular necha kvadrat? 10 metr 10 kvadrat. 10 metr 10 kvadrat nech pul bular? Bular 250 ming emas, kiloni. 250 ming kiloni o'zi. Qolganlari mana mana tegi deylari. Mototsikllar yonadi, fosforni kechasi. Fosforni ekan bular. Mototsikllar yonadi. Ha, demak chiroq tushganda fosforni yonadi, to'g'rimi? Yonadi. Tushunarli. Bular 230 ming. 230 ming. Zo'r, xudo xolasa mana o'zim mana shu fosforniylarga qiziqaman. Bolalarimni xonasiga olaman. Xolisi. Xo'p, keyingisi mana o'rtada turgan abo'ylar nima bu? Skitkadanmi? Bular qanaqa? Bir ko'rsatib o'tib ketgan edik. Bular adashmasam 50 sm-da eniga. 53 tali-da. Uzunasiga qancha? 10 metr 5 kvadrat bo'ladi. Ha, 10 metr 5 kvadrat hisoblanadi. Nech puldan nech pulgacha bular hozir? Kalistrasiya qarabdi. Kalistrasiya qarab. Ha, bu yerda demak, o'sha ostatki qolgan. Kimgadir agar kerak bo'lsa, kichkinaroq kalistrasiyada. Misol uchun nech puldan boshlanadi bu yerda? 50 ming 60 mingdan ruloni, 40 ming 45 mingdan boshlanadi bitta ruloni. Abo'ylarimiz, xo'p, bu yoq tarafda rossiyskiy bo'ladi. Rossiyskiy abo'ylar. Bularni yusa bo'ladimi hammasini? Rossiyskiylarni ham? Qani ochib ko'rsatinglar, bular ham 10 metr 10 kvadrat standart. Xo'p, rossiyskiy abo'ylarimiz nech pul bo'yapti hozir? 230 mingdan sotilyapti. Skitkalari bor albatta. Qanaqaga ko'proq kolleksiya olsangiz, mana mana mukrini oching, o'rtadagini. Biz
mana e'tibor beringlar, mana mana shu guli o'rtada tushgan, mana chetidagi ulanishi juda ham oson bo'ladi ustol uchun. Ana gulini bir-biriga to'g'rilab ulaguncha shu atxod chiqmaydi, bezatxod ketadigan ekonom bo'ladi xullas. Aboylar. Aboylar 15 metrli ekanlar. Bu yerda 15 metrli, ya'ni shu bitta rulonida 15 kvadrat, to'g'rimi? Bilanan şu spalniyelige, yani mehmon xonalarga, adna tonniyle mana oshxonalar uchun qisi bo'ladi mana. Adna tonni, yaqinroq rostdan gullarini. Bular qattiki bular 15 kvadratli bo'ylar. Italiya Xitoy. Italiya Xitoy savmesini ishlab chiqarilgan. Ya'ni Italiya dizayni bo'yicha Xitoyda ishlab chiqarilgan, to'g'rimi adashmasam? Tushunarli. Ha, bular narxini aytinglar, hozir mana kommentariyada urib tashlashadi, narxini aytmadingiz deb 360 ming so'mdan, to'g'rimi? Hop, hammasi 360 mingmi orasida? Hammasi 360 mingdan mana do'stlar. Italiya brendlari oxirgi kelgan brendlardan ekan, juda ham ko'p turdagi brendlar, gullar. Ko'rishingiz mumkin, tushlarini ochib ko'rsatinglar, endi ochilishini va'bir ko'rishsin qanaqa misol. Hozir endi yopib turgan holatda ko'pchilik tushunmaydi. Mana mana shu gullar ham 6 xil, mana shu dizaynning 6 xil rangi bor. Misol uchun bejvi, oq, mana bu pushti. Hop, qarang, viloyatdan ko'p ko'rishadi. Moskva, Rossiyadan bizani kanalimizni ko'p kuzatib borishadi. Dastavka qilib chiqarib bera olasizmi? Shaharga dastak qilamiz u, agar shahar viloyat juda ko'p bo'lsa chiqazib. Kalitsiya ko'p bo'lsa, viloyatligi chiqarib bersin. Chiqarib berasizlar xullas. Siz alaqa bo'lsa, taksidan berib yuborsam bo'ladi, taksiga gaplashib. Pulni to'lov aplatasi klik orqali bo'ladimi? Farqi yo'q, to'lov farqi. Farqi yo'q. Nalichi. Nalichi klikdan tashlab yuborsa ham, demak chiqarib yuborasizlar. Mana do'stlar, o'sha siz uchun qulaylik. Misol viloyatdan bo'lsangiz yoki boshqa shaharda turgan bo'lsangiz, kimgadir kerak bo'lsa, mana aplata qilib, liboy klik, paymi, xullas, hozir shunga o'xshagan kartalar bor. Uzkartlardan pul o'tkazib olsangiz ham, shu dastavka qilib taksilardan chiqarib olishadi. Xo'p, bu yo'q tarafdagi abonelarimizni. Bular Rossiyadanmiz. Rossiya nima deysiz? Rossiya nemis salmesi. Rossiya, Germaniya, shu nemis salmesini ishlab chiqarilgan abonelarimizni. Xo'p, yangi gullardan adashmasam, mana shuni ko'rmagan edim. Ko'zimga yengi ko'rinmoqda, mana yo'lbars san terisiga o'xshibdan. Qanaqadir neobichniy yana gullar. Mo'yshimi bular yusa bo'ladi. Mo'yshi. Nech pul bu? Bu o'zi Rossiya 230 ming. Bu endi Rossiya nemis deganda Rossiyada ishlab chiqarilganmi? Rossiyada ishlab chiqarilgan dizayn. Dizayn nemetskiy dizayn bo'yicha. Rossiyada ishlab chiqarilgan. Nemetskiy qimmat bo'lib ishlab chiqarilgan. Germaniyaning o'zida ishlab chiqarilganlari qimmat. Taxminan nech pul? 350 ming yo, ko'p o'tamiz. O'tamiz. Nomali skitke. Skitke degan bu. Supermoyshi bemalol bo'ladi. Supermoyshi bemalol yuz bo'ladi. 5 xil rangi bor, tanlovda. Mayda gullardan. Hop, skitke degan nech pul bular? Bular 200 ming so'm beraman. 200 ming so'mdan. Xitoy abo'ylari. 260 ming 300 mingda sotilganda xullas, to'g'rimi? Hozir 200 mingda sotilgan, 200 ming qilib berdi. 200 mingda mana bular ham shu 10 kvadrat, 10 metr. 10 kvadrat bo'ladi. Tushunarli. Bular sheriy yuboradi. Xo'p, qani bular sheriylari. Turishi. Qani ochinglar bitta ikkitasini. Gullarini. O'zining kombinatsiyasi bor. Qani? Kombinatsiyasi bor. Qatib kelidingiz? Xitoy. Xitoy ya bular. Tushgan, zo'rmadi. Bular skitka degan abo'ylar do'stlar. Eslatib o'tamiz, 300 ming, 250 ming sotilgan abo'ylar, mana hozir skitkada 200 ming so'mdan. Kerak bo'lsa bemalol murojaat qilasizlar. Rossiya nemis salmesini ishlab chiqarilgan. Rossiya nemis salmesini ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p, mana shu joyda aytib o'tib ketmoqchiman. Yana kommentariyada yozishingiz mumkin, do'koningizga qatta o'zi borib ko'rsak bo'ladimi degan do'stlarimizga. Do'konimiz Jomiy bozorida. Telefon qilib adresi yana tushunsangiz bo'ladi, Telegram orqali yozsangiz ham bo'ladi. Sizlarga lokatsiyada tashlab beriladi do'konimiz manzili. Bu gulli abo'ylar. Chiroyli. Yaxshi.
Bula ham 10 kvadrat. 10 metr ham kvadrat. Nech pul? 260 ming. 260 mingdan. Yana skidkasi bor-a bu yerda o'shani. Oldingi videoda ham ko'rsatgan edik bu aboylarni, mana rasmlar tushirilganlik. Har xil shahar rasmlar tushirilganlik. Ofisni aboylar menimcha ofisligi qilishsa zo'r bemalol yusa bo'ladi-a bularni ham o'shi. Yo'da atni tumniya bo'ldi. Rossiya, Germaniya savmesni ishlab chiqarilgan. Hop, mana bu yerdagi aboylarchi qanaqa? Nemetski bular. Toza nemetski, ya bular Germaniyada ishlab chiqarilgan. Hop, bular ham 10 kvadratmi? 10 metr kvadratmi, yaqinroq ko'rsataman. Bularni e'tibor beringlar, mana anaqalari. Yaltiroq. Nu Polo high-tech dizayn. Nech pul bu toza nemetski? 320 ming. Ha, mana gulliklarchi? 160 mingdan qattiq ketdi. Belarus aboylari. 160 mingdan dedingiz-a? 160. 10 kvadrat. 3ta. Bitta rullon. 10 metr 10 kvadrat. Mana shu 3 qatori 160 mingdan ekan Belarusiyani aboylari. Bu yerda ham shu Detski dizaynda chiqarilganlari mana ochib ko'rsatamiz. Bu qog'oz yuqoriroq ekan asala. Filizrning polumoyka. Filizrning polumoyka bular. Yopishgandan keyin turkiy bo'ladi. Bular endi polumoyka hisoblanar ekan. Mana shu bolani o'ziga bemalol telefon qo'yasizlar. Hop, bu yoq tarafdachi. Qanaqa aboylar? Bu yoq taraf ham hammasi nemetskimi? Ha, mana qator ikkali mana. Bitta mash qator italiya. Original, shu italiyani o'zida ishlab chiqarilgan, to'g'rimi? Nech pul italiyanski aboylar? Ko'pchiligiga qiziq bo'lsa kerak, 700 ming. Ochib ko'rsatinglar bittasini. Chiroyliroq. Ha, 500 ming. Qog'oz endi bularda qalinroqda, to'g'rimi? Ha, mana o'zim ushlab sezdim. Misol Belarus aboyi bilan Italiyani aboyini qog'ozda juda ham katta farq bor ekan, qalin ekan. Mana ranglar haqiqatan tanlov o'xshadi. Ishi o'zini sifatiga yarasha. Nech pul dedingiz buning narxi? 700 ming degan, bitta ruloni 10 metr 10 kvadrat metr. Qolganlar nemetski ham. Qolganlar nemetski mana. Nemetski aboyi qidirayotganlar bo'lsa, bemalol ko'rib kelib tanlashinglar ham mumkin yoki qanaqadir Telegram orqali yozsanglar sizlarga yana rasmlarni ham tashlab beradi bu bola. Yo tarafdachi. Bular Ukraina. Ukrainaning aboylari. Bular ham standart 10 metr 10 kvadrat, to'g'rimi? 10 metr 10 kvadrat 160 ming. 160 ming so'mdan. Gullilar, bu yerda adnetonlilar va bu yerda qanaqadir high-tech dizaynda. Toch ko'rdingiz? Buni ham shu to'rt xilmi, besh xil rangi bor ekan, adashmasam. Bu yerda gulliklar. Bu ham Ukraina. Bu Italiya. Ha, bu Italiya. Bular ham hammasi yuvsa bo'ladigan, bemalol misol lattani xol qilib turib artsa bo'ladigan aboylar, to'g'rimi? Qanaqadir yosh bolalar dog' qilib qo'ysa yoki shu kir bo'lib qolsa. Yaxshi. Tashkilasi zo'r. Anglar bor, tanlov o'rtadi. Nech pul bu italiyalar? Ha, bular ham shu 700 ming original italiyanski aboylar. Hop, mana bu yoqqa o'tamiz endi. Mana bu yoqda ham o'zgarishlar ko'p ekan. Mana 3 ta qator Ukraina. 1 2 3 3 ta qator Ukraina. Aha, keyingisi qolganlari Xitoy. Bu yoqlari Xitoy, mana shu 1 2 3 4 shu oxirgacha Xitoy. Bular ham standart bo'lsa kerak mana 10 metr 10 kvadrat. Ranglar hal olishadi. 6 ta rang bor. Bitta dizayn yo'q. 6 xil rang bor. Yusa bo'ladigan bo'ylarimiz. Yusa bo'ladi. Hop, narxi nech pul? 260 ming. Bularni to'g'ridagi 260 ming so'mdan skidkasi bor, to'g'rimi? Mana shu ham ishi ham shikarni ekan. Hozir endi telefonda yaltillamayapti-yu, no. Mana zarlari ko'zga ko'rganda yaltillayapti. Ko'z bilan ko'rganda yaltillayapti, to'g'riroq. Mana mana
ana projektör tushotgan bo'lsa-lar hozir yana yonib turibdi ana dekorativni fakturani berib gulli yaradi yaxshi zo'r ekan mashina lekin Xitoylardan Ne iş bulup bir o tarafta Xitoylı? 260 milyon ha? Ne iş bulup verirsin sonra takal yani? Var bu ilan. 240 ne? Nar verir. Ben de kanca şu abiyomu ya karabosu kere korum. O ben de kopçili şu an ciddi abiyo yiyem soruştu. Telefon kılıp. Ben uzun bir numarım yiyem telefon soruştu. Ciddi abiyo ilan yiyem korusu bu bitiyle. Bu dünya brendini ciddi abiyo ilan yiyem. Ranglar har xil. Har xil ranglardan. Turkilo va? Mana turkilo. 15 kvadratga yetadi mana shu bitta qopi. Buni qanaqa qilib ishlatadi? Jitki aboy. Hop, 9 litr suv olishadi. 9 litr suv. Ichida klei bor. Aralashtirish. Buni ichida o'sha kleysi bilan tayyor, to'g'ri? 9 litr suvga mana shuni bitta turkiloni aralashtirib qancha vaqt yutib qo'yiladi? Yutib qo'ymaydi, sraz sepiradi. Yutib qo'yilmaydi, shunda aralashtirib o'sha anu tayyor holatga kelganda tortiladi devorga o'sha. Buni andavasi bor, o'zi plastmas andavada tortiladi. Suv bekitish kerak emas, 9 litr suvga qilinsa, kelaga mushkul bo'ladi. Ha, demak, o'sha o'zini mo'ljallangan 9 metr, ya 9 metr dedim men, 9 litr suvga qilsa maqsadga muvofiq bo'ladi va 15 kvadratga aniq yetadi, to'g'ri? Garantiyasi bor. Xo'p, bu jitki abo'ylar nech puldan sotilyapti hozir? 120 min etilishi endi kelishtirib beriladi, kelsanglar yoki esichovga telefon qilsanglar. Ama mami ham qanaqadir boshqa brend, boshqa firma. Bu nech pul? Bu ham xuddi shu. Bir xil narxi. Hop. Podkraskali kelgan. Bu yerda bo'yaladigan abo'yli, oq abo'yli. Bu bitta rulonni qalin ko'rinyapti menga. 25 metr bo'ladi. Ya, 25 metr bo'ladi. O'zbekistonniki bor, Rossiya bor. O'zbekistonniki nech pul bular? O'zbekistonniki 140 millik var, 170 millik var. 140 millik var, 170 millik var. 25 metre doğru mu? Bitti rulonu. Yana katki var, sıfatlı yürü var. Rusya var, Nemetski var. Rusya, Nemes. Yana İtalya var mı bunda? İtalya yok. İtalya yok, Rusya, Nemetski var. Rusya, Nemetski ile neçik kvadrat bo'ladi bu? Bu yaladı geldi. 25 bo'ladi. Neş bulu Rusya, Nemetski ile? Rusya 220-210 mil. 220 mil, 210 milden sotilayotgan ekan hozir. 350 mil. Nemetski ile 350 mil. Qaysi biri Nemetski? Bitta bor. Endi buni ochib ko'rsata olmaymiz chunki upakovkada hammasi salafanda hammasi. Mana. Buni devorlar fasadlisi aniqroq bo'ladi. Devorga chiqdi. Gullari adashmasam mayda bo'lar ekan. Buni ham o'sha har xil anu gulliklari bor-da, to'g'rimi? Ana ko'tarib ko'rsatsam bilinadi. Og'irroq ekan. Bular bo'yaladigan bo'yli xullas do'stlar. Hop, mana ko'rganingizdek assortimentlarni do'konni aylantirib sizlarga ko'rsatib chiqdim. Mana endi mana shu nimalar bo'yicha, abo'yli bo'yicha uylarga kerak bo'lsa bemalol telefon qo'yasizlar. Mana shu Farhod ismi. Yozib qo'yaman nomer, chiroyli qilib skidka qilib beradi. I uylarga ham dastavka qilib beradi. Agar shahar ichida bo'lsa dastavka besplatnimi? Mana shahar ichida Toshkent shahar bo'yicha dastavka besplatni agar sizlar aboy sotib olsanglar besplatni qilib berishadi. Endi viloyatlarga ham dastavka bor. Bu o'zingiz telefon qilib endi kelishib olasizlar. Taksidan chiqarib yuborishadimi yo qanaqa nima qilishadi? Xullas shunaqa gaplar. Xo'p, videoni oxirida mana bu narsani ham bir reklama qilib o'tib ketay. Natijni patlok. Mana bu yerda qora rangga qilingan, bu yerda fialetli, to'q fialetli. Buni ham ustalari bor 60 mingmi 70 mingdan qilishyapti bunda 70 mingdan boshlanadi 150 mingcha 70 mingdan 150 mingcha endi abyomga qarab kimgadir qanaqadir mana shunaqa natijni patologlar qiziq bo'lsa mana bu yoqda o'sha bejvi rangi bu yoqda oq rangi bemalol murojaat qilasizlar kanalimizda yangi bo'lsanglar podpisatsiya qilib qo'yinglar xudo xolisa
sizlarga foydali videolarni chiqarishda davom etamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar.